Assalom. Oycha qanday? Siz yaxshimi? Demoqchoqmi? Ha, u gapira olmaydi, quloqiga ham eshitmaydi. Gapiraolmay menga. Bechora Gnina. Bu kishi sizni katta opangizlar bo'lsa kerak-a, tog'o? Qanaqasiga opa-ya? Opalarim undan ancha yosh ko'rinadi, ham chiroyli. Turishini qarang. Bechora Gnina. Ko'zlarini qarang, multrab o'tirishini. Shunday rahmim kelib, yuragim bajillab bir qiziqqan bo'lib ketdim. Gapira olmasa, eshitmasa yomon-da, tog'o. Ha, o'zingiz qanday? O'zingiz yaxshimi? Bachalaringiz yaxshimi? Yuribmiz, qimirlab. Mana 3 yil bo'ldi. Bo'ydoqmiz. Ibi? Ha, oycham qayergalar? O'lgan. Bu kishiga amin